Hammaga assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar, qadrli do'stlar. Musiqa yaratish va sound design kursi bo'yicha ochiq dars qilishimizga ham qaror qildik, chunki bu kurs butun O'zbekistonda birinchilardan bo'lib aynan Data o'quv markazi jamoasi tomonidan tashkil qilinyapti va buning uchun o'quv markazimiz juda ham katta tayyorgarliklarni amalga oshirdi. Xo'sh, nima uchun aynan butun O'zbekistonda birinchi marotaba deyilayotgan bu kurs Data o'quv markazi tomonidan tashkil qilindi? Va aynan bu kursda kimlar o'qishi mumkin? Bundan qanday foyda, qanday naf olinadi? Va mana shunday savollar juda ham ko'p bo'lganligi sababli bu kurs haqida batafsil ma'lumot berish maqsadida ochiq dars tashkil qilishni boshladik. Har bitta musiqa sohasini egasini o'quv quroli, ish quroli bo'ladigan mana shu MIDI klavishdan 10 bittani aynan biz bir xil modeldan oldik va Roland aynan bu musiqa soha vakillari radio efirlarda ishlatiladigan musiqachilarni naushniki va mana shundan ham 10 bitta oldik va bundan tashqari EMA Audio brand ostidagi Zuko kartalar. Zuko kartalarda ham 10 bittani oldik. Ya'ni o'qish uchun barcha sharoitlarni qo'ldan kelgancha qildik. Kim Walt Isaacson'ni Steve Jobs nomli kitobini o'qigan bo'lsa, o'sha kitobni boshida kirish so'zida juda ham bir qiziq mana yozilgan joy bor. Jobs ijodkorlik, topqirlik va orzu timsoli bo'ldi. U 21-asrda muvaffaqiyatga erishish uchun kreativlik va texnologiyalarni birlashtirish kerakligini birinchilardan bo'lib tushunib yetdi. Ya'ni Steve Jobs san'atni texnologiyalar bilan birlashtirish tarafdori bo'lgan. Texnikalar bu ijod mahsuli bo'lishi lozimligini u har doim o'zini yaratayotgan texnikalar orqali, loyihalar orqali isbotlashni yaxshi ko'rgan. Texnika, IT sohasi bu aslida san'at. Bundan buyog'i 21-asrda ijodkor bo'lmagan inson, IT'ga san'at qo'shmagan inson bugungi zamonning talabiga javob bera olmaydi. Shuning uchun ham agar biz kod yozyapmizmi, dastur yaratyapmizmi, yaratayotgan dasturimiz san'at darajasida yaratishimiz lozim. Biz dizayn ishlayapmizmi, san'at darajasida dizayn yaratishimiz lozim. Biz arxitekturada uy-joy chizyapmizmi, plan qilyapmizmi, uni san'at darajasiga olib chiqishimiz lozim. Va mana shundagina, muvaffaqiyatga erishishimiz ehtimolini oshiradi qilayotgan ishimiz orqali. Umuman, musiqa yaratish sound design kursida yaratilgan musiqalar qayerlarda sotish mumkin, qanday qilib bundan daromad olish mumkin degan savolga oddiygina misol uchun media soha vakillari juda ham yaxshi bilgan Innovato marketga kirib musiqa yaratish nimasiga kirsangiz, buni juda ham mana ko'p yo'nalishlari bor. Masalan, hozir mana bu qo'shiqni eshitib ko'ramiz. 24 dollar ekan. $13. Audio Jungle. Siz hozir ko'rayotgan mana shu videolarda ham ovoz bor. Bitta telefonni ishlatgan paytimizda ham telefondan ovoz chiqadi. Masalan, uchun buni yoqib qo'ysak, ovozini, bunda ham ovoz bor. Har bitta prilojeniya bo'ladimi? Androidda dasturlarda kirgan paytingizda yoki raqamlarni tergan paytingizda ham o'zini jinglari bor, ovozlari bor. Multfilm ko'rayotgan paytingizda, kino ko'rayotgan paytingizda ham unda ovoz bor. Nima uchun Data o'quv markazi musiqa yaratish va sound design kurslarini ochdi? Bunga sabab informatsion davrda, axborot davrida insonlar qaysi sezgi organlari orqali informatsiyani qabul qiladi? Musiqa bu informatsiyani yetkazishni bitta taktik uslubi. Ya'ni biz ko'rish orqali, ta'm bilish orqali, hid bilish orqali, tanamizni sezgilari orqali va eshitish orqali, eshitish sezgi organimiz orqali informatsiyalarni qabul qilamiz. Demak, musiqa ham informatsiyani qabul qilishni, informatsiyalarni yetkazishni bitta vositasi sifatida agar qarasak, buni ham alohida bitta kasb sifatida o'rganish mumkin. Mana shu musiqa yo'nalishi orqali ham siz mana shu kompyuter orqali musiqa yaratib, daromadga erishishingiz mumkin. Misol uchun mana bunga qarang. Ingliz tilida tonlarni o'rgatadigan qo'shiq yaratilgan va bu juda ham oddiy animatsiyada, oddiy musiqa bilan yosh kichkina bolachalarga raqamlar, ingliz tilidagi raqamlar haqida musiqaga solingan kuy yaratilgan. E'tibor bering mana bu prosmotrga qarang. 51 million marta tomosha qilin. 51 million marta. Hi kids. Let's all count from 1 to 20. We'll count from 1 to 20 3 times and each time we'll count fast.
faster. Yaratış ve Sound Design kursunda okuyken fakat Munisa Rızaeva'ya, Şahruh Khan'a hoş yaratadı mı? Degen soru boşu mükremez. Bu icat mı? Eğer bunu gaye sıfatı da, biznes sıfatı da kararsa, yani müzik orkali insanlarga naf tegadigan nimadir yaratış mümkün bolsa, o'shanarsan agar siz qila olsangiz va odamlar bundan manfaat ko'radigan bo'lsa, albatta sizga haq to'lashadi. Va butun O'zbekistonda birinchilardan bo'lib DATOQU markazi mana shunday soha bo'yicha o'quv kurs tashkil qilishni boshladi. Chunki Xorazm diyori bu san'at shinavandalari sifatida tanilgan, Xorazm diyori bu matematiklar yurti sifatida tanilgan. Demak, IT ni san'at bilan birlashtirish ham aynan bizning Xorazmdan chiqishi bu majoziy ma'noda ham to'g'ri bo'ladi.